Rossiya yo Xitoy AQSh xavfsizligi uchun asosiy tahdidni belgilamoqda. Assalomu alaykum do'stlar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpiska va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Pentagon kecha 28 mart kuni AQSh Kongressiga yangi milliy mudofaa strategiyasini topshirdi. Shu munosabat bilan e'lon qilingan tushuntirishlarda AQSh harbiy idorasi Rossiyadan kelayotgan o'tkir tahdidlarni e'lon qildi. Shuningdek, Xitoy mamlakati uchun asosiy strategik raqobatchi va xatar deb baholagan. Rossiya o'tkir xavf tug'dirmoqda, deyiladi hisobotda. Ushbu bandni asoslash sifatida Ukrainani demilitarizatsiya va denasifikatsiya qilish uchun boshlagan urush keltirgan. Pentagon zudlik bilan tinib turishni saqlab qolish va kuchaytirish uchun harakat qiladi. Xitoy Xalq Respublikasi esa bizning eng muhim strategik raqibimiz va asosiy muammomiz, deya qo'shimcha qilgan departament.